Ekraningizda 5 ta fazoviy shakllar joylashgan. Biz fazoviy shakllarni boshqacha qilib 3 o'lchamli shakllar ham deb nomlashimiz mumkin. Va bundan tashqari mana bu yerda shu shakllarning nomi turibdi. Bugungi darsimiz orqali biz shakllarni nomlashni o'rganib olamiz. Siz videoni to'xtating va o'zingiz nomlashga harakat qilib ko'ring. Endi keling birgalikda nomlab olamiz. Xo'sh, birinchisi bizda kvadrat asosli piramida. Shakllarga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, siz mana shu shaklni piramida ekanligini bilayotgan bo'lishingiz tabiiy. Bundan tashqari, mana bu nomida kvadrat asosli piramida deyilmoqda. E'tibor qilgan bo'lsangiz, shu shaklning asosi bizda kvadrat shaklida. Va shuning uchun biz bunday piramidalarni kvadrat asosli piramidalar deb nomlaymiz. Agar mana shu piramidaning asosi uchburchak shaklida bo'lganida edi, biz uni uchburchakli piramida degan bo'lardik. Lekin ko'rib turgan bo'lsangiz, piramidaning asosi kvadrat shaklida. Shuning uchun biz bu shaklni kvadrat asosli piramida deb nomlaymiz. Nomini ham yozib qo'ydik. Ikkinchisi bizda to'rtburchakli prizma. To'rtburchakli prizma degani bu uning barcha tomonlari to'rtburchakdan iborat degani va ko'rib turgan bo'lsangiz mana bu 3 o'lchamli shakl va uning barcha tomonlari bizda to'rtburchakdan iborat. Demak, biz bunday shakllarni siz bilan to'rtburchakli prizma deb nomlar ekanmiz. Buni ham nomini ko'chirib olamiz va kerakli joyga qo'yib qo'yamiz. Demak, belgilab oladigan bo'lsam, bu bizda to'rtburchakli prizma. Endi keyingisiga e'tiborimizni qaratamiz. Uchburchakli prizma. Hozirgina ko'rgan bo'lsangiz, to'rtburchakli prizmaning asoslari to'rtburchak shaklida edi. Demak, uchburchakli prizma ham to'rtburchakli prizmaga o'xshagan shakl bo'ladi, lekin uning asoslari uchburchak shaklida bo'ladi. Mana bu shaklning asoslari uchburchak shaklida va u to'rtburchakli prizmaga o'xshab turibdi. Ya'ni uning yon tomonlari to'rtburchak shaklida. Va biz siz bilan bunday shaklni uchburchakli prizma deb nomlaymiz. Keling, uni ham nomini ko'chirib, kerakli joyga joylashtirib qo'yamiz. Demak, bu bizda uchburchakli prizma ekan. Endi keyingisiga e'tibor qilgan bo'lsangiz, shar. Siz bilasiz, yer shar shaklida va ko'rib turgan bo'lsangiz, bizda shar shakliga o'xshagan shakl bor. Ya'ni bu odatdagi sharga yoki koptokka ham o'xshab ketadi. Va mana bu shar bizda bu shakl hisoblanadi. Demak, nomini qo'yib olamiz. Bu bizda shar. Va oxirida bizda silindr qoldi va bizda bir dona javob bor. Biz shuni belgilab olamiz. Demak, silindr bizda mana shu shakl ekan. Nomini ham yozib qo'ydik. E'tibor qiling, silindr prizmaga o'xshab ketadi. Lekin silindrning asoslari har doim mana bunday aylana shaklida bo'ladi. Prizmada esa prizmaning asoslari har doim uchli shakllardan tashkil topgan bo'ladi. Silindrning asosi esa har doim aylanadan tashkil topgan bo'ladi. Va silindr birozgina konserva bankasiga o'xshab ketishi ham mumkin. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi va siz 3 o'lchamli shakllarni nomlashni o'rganib oldingiz.